Hozir bo'ladi, sharvarasini chiqaramiz, sharvarasini. Onangning guli, tayyor bo'lish. Romlaring chiqadi hozir. Uy joyla o'yin boshlanib ketibdi-yu, onasini yemsin buni. Sharvaray, sharvaray qilamiz hozir. Olasanmi haromini? O'tiribdi ekan, dolbayob. Jinni so'kintiradi, mana shunaqa jinnini. San. Mayoqqa ke. Voy bila kech otib qo'ydim. Uy. Ma bo'lmasa. Hammasi kirisa bo'lyapti. Jinnilar bilan. Nima bu telefoni nima qilyapti? Ya jin nima bular? Qattasan sizlargacha. Mana jinnilar. Bir zerikib ketdi o'g'lim. Qayerdan endi bu kiriysan? Telefon ham hujjat qilyapti. Xafa bo'lmaysizlar. Kechib qo'ydi-yu, shunchani. Ya kiriysa, voy bila. Harom, shunaqa haromilar ko'p, toza haromilar ko'p. Zonasida o'tiraveradi. Ya harom bila. Bo'lmasa. Sen ham ol bo'lmasa. Sen ham ol. Ey, granata tashlama, harom, bomba tasha. O'qim qolmabdi-yu, bala. Nima qilamiz endi? Yo'l beraylik bo'pti. O'qim ham qolmabdi deganlar. Voy bila ikkita heti bor edi. Soska bila, kiriysa bila. Ko'tini ayiraman hozir bularni. Harom, kiriysalar qilishni boshlayapti pidarazlar. Yo'q bila tushmadi-yam. Nima degan hozirgi? Yo'q, onangning yur ko't bila. Zonasidan chiqmayapti. Haromidan bo'lgan javoh bila, soska javohni ama, ey jinni so'kinmen jigar. Haromi. Ol bo'lmasa. Chiqish haromilar, chiqish. Faqat men bosavermay, chiq. Inayning Mana chiq. Voy bila, skort naxuy, yutding naxuy bo'ldi. Buyunam kilim ozib qoldi, gandonlar.